5 kunlik hayotda. Aka, 2000 ga sotmayman. O'zi 9000 qilib berdim 3 yilda. 2000 bo'lsa oldim, barakami? To'xta bolam, qochaysan. Nima sotyapsan? Qora Gentra olmoqchiman arendaga. E, mana shu Matizingdan oilamiz bo'qatib oluvding. Oilamiz bilan 3 yil to'ladik. Har oy boshlaydi. Ada pul bering, ada pul bering, to'lab olay deysan. Yashaymizmi yo'qmi? Yo arenda to'lab o'lib ketamizmi? Ada, nolimang, hayotimiz yaxshi-ku. Hayotimiz yaxshi, bu yoqqa yurgizsan. Mana gaz ahvoli qara, ona shu 30 yildan beri shuni ovqat qiladi. Endi hayotingni ko'r. Muzlatmaydi, er to'g'radi. Ada, Gentra konditsioner zo'r muzlatadi. Voy nodon bola, otang ahvoli qaraki, ko'tida ishton yo'q. Gentra olaman deysan, muzlab ketdi-ku. E, dodang qattalik bilasanmi? Yo'q. Bilmaysan, chunki dodanglar kostyumlarini man kiyib yuribman. Mana chiqolmay o'tiribdilar. نشد برای عشق ما. Bolam, kostyumni berib tur, nosga chiqib kelay. Voy nodon bola, shu qora Gentra senga baxt olib keladimi? Mana hayotga bir marta kelaman. Bir xil yo'qsam, apnisiz to'klanib, ichiga yotish xohlayman. Boshlar sotasizlarmi yo'qmi? Ada, Gentra bosib yubordim. Endi ko'tingiz muzlamaydi. Sedin abagripi bor ekan. Issiqqina. Выстрел и жизнь базу.